Olimlar kuchli ayollarni tashqi ko'rinishiga qarab tanib olish usulini ma'lum qilishdi. Insonning ichki dunyosi uning tashqi ko'rinishi bilan chambarchas bog'liqdir. Sergak inson o'z suhbatdoshining fe'l-atvori haqida, hattoki uning tashqi ko'rinishiga qarab ham ko'p narsalarni bilib olishi mumkin. Ayollar esa erkaklarning ochishni istagan sirli jamlanmasidir. Ular juda muloyim, yorqin va jozibadordirlar. Odatda ular davralarning yuragi hisoblanishadi. Chunki ular bilan suhbatlasha turib, chinakam zavqqa ega bo'lasiz. Ayollar ba'zida juda qat'iyatli, avanturist, sarguzashtni xush ko'ruvchi bo'lsa, ba'zida har qanday xavfga ham qarshi chiqa olishadi. Olimlar ayollarning barmoq uzunligi va jismoniy kuchi o'rtasidagi noodatiy bog'liqlikni aniqlashdi. Tadqiqotchilar 19-31 yoshdagi 125 nafar sog'lom ayolda barmoq ko'rsatkichi va tutqich kuchini o'lchab ko'rishdi. Barmoq ko'rsatkichi indeksi barmoqlar uzunligining nisbatiga asosan tuzildi. Bu ayollarning rivojlanish davrida jinsiy gormonlar ta'siriga bog'liq bo'lib chiqdi. Odatda ayollar barmoqlarining uzunligi erkaklarningiga qaraganda ko'proq farq qiladi va barmoqlari uzunroq bo'ladi. Shunga ko'ra mutaxassislar uzun barmoqlar sohibalari uchun kuchlilik belgisidan darak ekanligini aniqlashdi. Gap shundaki, barmoqlarning uzunligi testosteron darajasiga ta'sir qilar ekan. O'z navbatida bu mushaklarga ko'proq kuch beradi deganidir. Kuchning pasayishi o'z navbatida yurak qon tomir va metabolik kasalliklar, shuningdek boshqa xastaliklarni rivojlanish xavfini oshirishi bilan bog'liq bo'ladi. Shu munosabat bilan ushlash kuchiga ta'sir qiluvchi omillarni tushunish ularning kuchi borasidagi bahona amalga oshirish imkonini beradi.